Video yoqayotgan bo'lsa, layk bosib qo'yinglar, azizlar, yaqinlarga yuborib qo'yinglar. Undan tashqari bizada mana shunaqa жатка постель larimiz, azizlar, оптом ga 125 mingdan, donaga esa 130 ming so'mdan qilib beramiz. Наличка lari 50 ga 70 bo'ladi, kattagina, kichkina emas. Kombinatsiya qilib tikilgan bo'ladi. Простыня si mana shunaqa однотонный, jigarrang. Qaranglar, yubkali bo'ladi, azizlar. Toza Xitoy mahsuloti, o'zidaniki emas. Ko'ryapsizlar. Bu пододеяльник i. Пододеяльник i размер i, azizlar, 2 ga 230 bo'ladi. Sifati juda ham zo'r. Ranglari o'chmaydi, катушка bo'lmaydi. Biza xalqimiz уже ko'pchiligi bu mahsulotimizdan ishlatib ko'rdi va yoqdi hammaga. Mana bitta замок i bo'ladi. Ko'p постель larni замок i siniq chiqadi. Bularniki, qaranglar, mana soatda ishlab turibdi. Kimga kerak bo'lsa, do'konimizga kelib bemalol xarid qilsalar bo'ladi. Ikki kishilisi 130 mingdan, bir kishilisi 100 ming so'mdan donaga, azizlar. Скидка da ulgurib qolinglar, azizlar. Soni cheklangan, azizlar. Mana bu yerda har xil ranglardan bor. Mana. Ranglar, azizlar. Kimga kerak bo'lsa, sizlarni Yaproq.com do'konida kutamiz. Barchaga rahmat.